Sizlere iki mi diyeyim? Sen de bir yalan oldu. O bala sen ki. Bu yalan. Rajayın oraya yaptı mı Sancar Bey? Kating oraya yaptı oğlum. Ha? Oraya yaptıken mesela kolye mi lan korsa? Kating oraya yaptı oğlum. Do'stlar, mana Sof savdo internet magazinimizga 3 oy oldin tojik bolasi Minaksidil olib ketuvdilar. Hozir keldilar, mana hozir 3 oy oldingi holatdagi rasmingiz bo'lsa ko'rsatasiz. Bor aka, mana aka 3 oy oldin olgan rasmim 3 oy bo'lgan aka, mana 3 oy oldin olib ketgan rasmim aka. Shu yerdan 3 oy oldin dori olib ketdim aka. Mana 3 oylik rezultati aka. Yana oyonida bundan ko'proq qo'yishni xohlayman. Masalan, kep olib ketishni ham sizlarga tavsiya qilaman. Yaxshi, garantiya bilan ishoninglar. Салам алейкум, бародарони тоҷик. Мо шумора барои миноксидил мегавинам 3 моҳ пеш барои ришан дору гирифта будам. Ва шумо метонед омада ҳамиҷаб гирен интернети софсавдо.ру. Салом алейкум. Салом алейкум. Ham yo'q bo'l, yugurdik. Tajribali savmi uzr, lekin ro'l tiyman. Qarayman. Qalaysizlar? Assalomu alaykum. Ham yo'q qo'l, lekin qo'l. Yugurdikda hozir aytaman. Shu durov oling. Sochiq qaydan bastirib oldim, bundan nima qilib bo'lsam. Siz tushunsiz? Assalomu alaykum. Anarga yaxshi bo'lasiz. $80 dollarga. Rahmat. Qaytdingiz, buni ukam? Mana bu. Bizga razmi bormi o'sha qarab? Ha? Bir yillik. Sog'lashim tushunsiz. Sizning foydasi tushunsiz. Hozir qaytdim. Qarishat qo'shdi. Zatishim begiga. Xudoga shukr. Nima qildingiz bir choskani? Olishdi sochdi. Ha, sochni oldik, ikki o'tdi, katta bo'ldik-ku. 100 ming bo'lsa, qolgan nima olaman o'zimgida qilib. Soqolni ham qo'shib olamiz. Shunaqa bo'ldi. Nima deysiz? O'tgan safar shu yerga kelish ketilgandi. Ha, chehrani qarang. O'zgartgan. Yo, shu yerda kelishilgan, esingizda bo'lsa. Yangi do'ppa beraman. Yo'q, bo'lib qopti. O'sha. Ancha yoshar. Ancha yoshar qopti. Tanjonglar sog'mi? Rahmat. Charchamasdan yaxshi. Gapir qo'ying biz obunachilarga ham. Assalomu alaykum hamma-hammaga. Tanjonglar sog'mi aka-ukalar? Juda ko'pchilik aytishdi. Mana sanga shunaqa muammo bo'ldi. Har xil gaplar bo'ldi sanaqinda. Anvar aka nima kelmadi, Mansur aka nima kelmadi? Begaga qani sheriklar dedim. Men o'zim qadrli do'stlar, shu joyda aytdim, kanalimda 5 martalab aytdim. Siz qo'ng'iroq qildingiz, Anvar aka qo'ng'iroq qildilar, aka telefon qildilar. Hammasi, ha, o'sha kuni yo'q. Hammasi joyida, barchalaringizga rahmat akalar. Men o'zim aytdim, akalar, mayli, bu narsa o'tadi. Libo narsa, masalan, nima narsa bo'lgan bo'lsa, shu paytgacha o'tib kelgan, bundan keyin bu narsa o'tib ketadi. Hammasini, hammaning o'zining tashvishi bor. Bu 2 kundan keyin esdan chiqadigan narsa. Akalar, sizlar prosta qo'lingizdan loy qilmanglar dedim, mana hammasi yaxshi, tanjonglar sog' bo'lsin. Qilamiz, rahmat shunchalik. Endi qo'limiz tegib qolsin deb kelaveradi, bizam ki bitta bo'lsa qo'shib qo'yaymi, qo'shib qo'yasizlar o'zi. Kechqurun soat 6 dami? Yo, ertaroq chaqirsalar ham bo'ladi-ku. Nima bo'ldi? Tanjonglar sog' bo'lsin, rahmat. Bo'lar, omad bilmasin. Doylar. Lekin to'g'alar bo'stirildi, ha aka, hammasi joyida, hammasi yaxshi. Chiqarib ichganlar ko'rayapsiz o'zlar. Ya, bari u boylarni bitta mani o'rtog'im bolasida baxtiyor aka, mashina baxtiyor aka. Baxtiyor aka odammi? Yo, yo, baxtiyor aka. Ey, ustam, qalaysan? Siz bor olam bilan bor. Qara, kelib oldingizmi? Assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz yaxshimi? To'g'rimisiz? Ha, behad. Yaxshimisiz? Ha, qarab kelyapman. Savol qilyapsan deymanmi ichida? Ha, endi ko'rindi. Savol shu deydimi? Ha, shoh, shoh. Lekin albasta qilamiz deydi, erkin bo'l. Albasta? Ha. Nima edi? Mana mana berdi, ko'p edi. Ishi xush, loshlo. Yaxshi bo'ldi, tayyor. Ham edi hali albasta. Loshlo oldi ustidan keyin shikatimga qilsa ham bo'laradi-da. Issiq bo'ladi. Charchasa yo'qmi? Yo'q. Ha? Mana gap yo'q, gap yo'q. O'zi eng katta ustasi muqaddam. Nagiya beraman, to'g'ri xolis. Ha? Yo'q, nagiya beraman.
Olmayasiz aka. Zoom olyapsizmi? Batroq qamarasini olib kelib qo'ydik. Nima narsa ketadi? Nima qoladi? Endi biz bir kiring. Bo'ldi, kiring. Birinchi o'rinda mana zasib qo'ydik. Yana xudo qolsa tashlaymiz. Lagani joyda aka. Bepol bo'ladi. Mana shu yerda bemalol ovqatlanib, ertalab kechgacha shu yerda o'tirib yotadigan bo'lsa, ichkari divan qo'yib yashasa bo'ladi. Masalan, siz domda yashagansiz, siz hovlidami? Ha, men hovlida. Zaskiy uy bilasiz-a? Ha, bilaman, baland bo'ladi. Zaskiy uy bo'ladi-da, juda ko'pchiligimiz bizni har xil gaplarni gapirdi. Shu savolni aytib qo'ymoqchi bo'lsam, bu tagi podval bo'layaptimi? Ha, buning tagi podval bo'ladi. Banka-manka qo'yish kerak. Просто eshigi ishdan ko'tarma bo'ladi eshigi. Ha, ko'tarma. Ha, ishni o'zidan tushib bankani qo'yasizda, uni qachon qishda olib nima qilish kerakdi. Lekin bu uy qishda ham issiq bo'ladi, lekin zasifkali uy, baland. O'sha yo, narigi ikkita uy zasifka bo'ladi. Tagga falga qo'yib, uni shalchan tagidan falga qo'yib, biz ham o'zimiz shunaqa deb aytibdik-ku, hozirgacha bor-da, nima bo'lsa-da. Nosirjon aka, hammaniki shunaqa ekan. Bitta uy pol, ikkitasi falga. Ha. Zasifkali uy. Zasifkali, bo'ldi, tushunaldim. Gap yo'q. Endi hammasi sizni mehnatingizga. Akfa Midline. Aha. Bordik. Yo'q, olmaymiz. Uni kasal og'ir deb shunaqa dedik, keyin yo'q, bitta oqini topdik. Qo'limdan kelgancha dedilar, o'qimayman. O'qa, hozirgi o'sha vrachimiz. O'tgan safar kelganingizda, Toshkentga kelganingizda shu aytdingiz. Pomidordan boshqa narsani yesa bo'lar ekan. Yo'q, pomidordan boshqa narsa emas. Ikkita spiska qilib bergan. Shu narsani yeyish mumkin, mana shu mumkin emas. Mabodo shuncha narsa qilib turib, oddiy misol yo'q. Yeyish mumkin emas narsalarni yeb qo'ysa, shuncha qilgan narsang bir pul bo'ladi. Shuning uchun onasini rahmi kelib berib qo'yishi mumkin bola xohlagan narsa. Shuning uchun begona emas, masalan, o'zini qarindoshimi yoki biror didasi qattiqroq inson bo'lsa, endi men didasi qattiq deb kechinib yurolimda aytdim, ko'pchilik aytdi, yo'q, didasi qattiq so'kadi urishadi. Yo'q, bu odam urush so'kish emas. Kimga qarayotganini juda yaxshi biladi o'zi. Masalan, shu qaraydigan odamda tog'asi, o'zini radnoy tog'asi, hammasi zo'r, xudo bo'lsin. Ana hozir qarayapti. Onasi 3 yosh bolasi bilan uylarida. Xullas yana parxezga o'tirdi endi. Parxezga ham, parxezga qattiq, keyin dog'ri ukoli o'sha oldin iste'mol qilayotgan ko'prinil dog'risi 5 mahal, xullas yo'q. Yaxshi bo'ladigan maqsadda. Ular ham opa ham aytdi, men aytdiman. U opa lekin syomka qilmadi-da, men yashirib bo'lsam syomka qildim. Aytadiki, qo'limdan kelgancha hech kim bu xudo emas. Hamma narsani qiladigan. Birinchi Anjonga borganimizda ham Xushullo Jalibov xuddi shuna degan. Mana Mansur begam guvoh, mana bu aka siz, men o'sha Anjonga onasi. Ha, onasi ham. Onasi ham bor deysiz. Ochiqdan ochiq aytgan. Allohdan bu qiyin. Tohir mashaqa. Buning uchun faqat parhez degan. Endi iloji bo'lsa parhezni ushlab, maqsad endi shu bolani sog'ayib ketishi juda ko'pchilik duo qilyapti. Yana duo qilinglar shu musofirda yurganlar, musofirlar duosi ijobat bo'ladi shu. Jiyanchamni sog'ayib ketib, mana shu ikkinchi mana jon ko'tirib yetdi, mana kechgacha mana shu uydan chiqmaydi. Shu bir oilaga bir xursandchilik olib kelay deb, mana shu ustalarda topib, gaplashib yurib, akamsan, ukamsan deb yurib, mana shuncha holatga keltirib qo'ydik. Endi shu Sanjar bir yashab qolsa, mana shu uylarda dang'illatib, xudo xolisa. To'y qilishni iloyim. Maqsad. To'ylarda bosh-qosh bo'lib turinsiz ham. Xudo xolisa. Otalari ham, dadasi, dadasi ham olamdan o'tib ketdi, joylar jannatda bo'lsin. Iloyim. Endi tovob bo'lib qoldingiz. Balki amaka dersiz. Xudo xolisa akamiz. Yetib keldik Sanjar Bey do'stiga. Xudo xolisa kiramiz mana. Chust tibbiyot, ha, chust tibbiy diagnostika markaziga. Mana istomoshabinlar, o'sha keldik, o'z Sanjar Beyni kirib ko'ramiz. Erkinjon, xudo xolisa ancha ahvoli yaxshi bo'lsa kerak. Davolanishga o'zingiz kechadan boshlandimi yoki kechadan? Ha, kechadan boshlanibdi. Xudo xolisa mana hozir kiraylikchi, bir gap bo'ladi. Ketdik. Assalomu alaykum aziz obunachilar, mana hozir Sanjar Bey oldiga ko'rgani keldik. Xudo xolisa kirib ahvolni bir ko'ramiz, sizlarga batafsil ma'lumot beramiz. Xudo xolisa mana shu yerda yotibdi-ku, hozir Sanjar Bey davolanayapti-ku. Barcha blogerlar kelishdi biz bilan birgalikda. Xudo xolisa zoniga inshaalloh ko'ramiz holatlarini, qiziqtangiroqlarimiz bo'lsa ham. Alaysiz? Sanjarbek? Alaysiz? Ko'rishmaysizmi? Albatta. Albatta, og'ayu. Alaysiz?
Yaxshi mi? Ko'rishaymi? Ha, nima bo'ldi? Erkinjon? Yo'q, u qo'ldan ko'tara olmayapti. So'rashingchi. Mari qo'lingiz bilanchi. Sanjarbek. Nima bo'ldi, aka? Ha? Nima bo'ldi? Nima kelyapti, aka? Sanjarbek. Sanjarbek. Ha, qarang. Nima bo'ldi? Ha? Ahvolni o'rgash bo'ldimi? Sanjarbek. Qalaysiz? Yaxshimi? Ha? Yaxshimisiz? Ko'zingizni yoring. Yaxshimisiz? Ha, turibman. Ha? Bu o'rning palatasi yo'q-ku. Ana bo'ldi, Sanjarbek. Kimlar yaxshimisizlar? Sizning. Sog'ing yaxshi, safar tuzingiz. Nima bo'ldi, Sanjarbek? Ha? Ha? Biz yedim, biz. So'rashdan kelmay qoldim. Nima bo'ldi? Yo, so'rash qilsam qo'limdan bermay qo'ydim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum tog'a degan. Ha, boshqa gap. Endi men bilan so'rashdi, ha? Salom. Kayfiyatim uzun. Marozinami? Ha, olib keldim. Bugun qanday bo'lish? Ha. Virusim ishdi. Marozini yaxshi ko'rasizmi? Ha? Hozir sizda endi terapiya ko'rayapti. Prezidentingiz. Qanday bo'lish? Marozinami? Ha, nima joyingiz? Yo'q, yo'q, bronxitim. Qanday bo'lish? Bronxitim. Bronxitim. Yo'q, yo'q. Ha, endi shunday. Qaysi yo'l yaxshi? Ha? Yaxshi bo'ldi. Qanday qilib o'tmadan cho'chilar? Ha? Ha? Ayni yo'lingiz zerikdimi deyman. Qanday bir yig'lama bo'ldi? O'g'il bo'lasan-ku? Bo'ldi yig'lama. O'g'il bo'la yig'lamadi, o'g'lim yig'lamasa. Biroz joyim o'ryaptimi, Sanjarbek? Qating o'ryapti, o'g'lim. Ha? O'ryotgan bo'lsa, qo'lingiz bilan ko'rsat. Qating o'ryapti, o'g'lim. Nima bo'ldi? Nima yig'layapsan, Sanjarbek? Oysi yo'lligida biz bilan Toshkentga borganda 2 sutka yurdik. Mehmonxonada tashqon yig'ladi. Oysi bilan telefonda gaplashganimizda yo'q. Mana, ha, yaxshi biz o'tiribmiz, o'rtoq, o'tirolmayman desak, yig'lashib boshladi. U hech onasidan ajralmaganligimi yo'q, shunaqami bilmadim. O'sha kuni yo'q, keyin ikkinchi marta voqeada, ha, oshno deb gapirdim-ku sizga. Ishtob yig'lamasin deb aytdim-da. Shunaqami? Shunga o'ziga qaytardi. Sizbek aka, o'zingizni ham qisab yo'q aka, qatlab joyiga. Ha, kichkina bo'lsa. Aka, yana qisab sig'ar bo'lib to'xtatib ziyoratga ketib qolsa bo'ladi-da, majbur bo'ldim. Men o'n kun sabr qilgan deyapman. Ha, bo'ldi. Ha? Yes. Ha, hamma. O'zbashi to'g'ri qilarkan, sen ishga qo'qqat qilarkan, yeyersan. Faqat oshingizni beradi. Qo'l tavsiya qilaman, asiyersin ishda. Yo'q, o'zingiz bilan o'zingiz. Nima? Shuni ko'rsatdim. Nima berishim kerak telefonda turibdi. O'yin kim bor? Yo'q, men telefonda nima narsa bor? Haqiqiz ne o? Haqiqiz bor. Men kecha messenjerda ko'rsatdim haqiqizni. Siz aytdiki, sizga nima narsa bo'lsa, men biz o'sha beramiz. Haqiqiz taom beramiz deb shunaqa dedi. Qarshilarga mana hammasini ko'rsatdim. Mana sinistga bo'lgan muqaddasi bor-ku kishi. Ha, mana. Razrishino isključit. Shu narsani berdim-da mana shuni. Shuni ko'rsatdim sizga. Bo'lgina o'zini oldirib qo'ydi hozir. Hozir nima qadar yaxshi deram. Shu bizani o'tkazib qo'ydik. Mana hozir holdan ketgan aka, uni Toshkentdagi o'sha professor bor, biz borgan doktor bor-ku.
o'shalar aytdilarki, mana ko'pinadigan dorisi bor, qizil dori, uni 1 yil yoki 3 oy, 5 yil emasdan, uni 1 umr yeb yuradigan dorisi. Endi boshlanganimizga, boshlanadi birinchi bola orqaga qaytadi, deb shunaqa dedi. Shukrullo Jalifam aytganda bu gapni ko'pchilik doktorlar aytyapti. Ushbu ko'pinadigan dorini ichgandan keyin birinchi bola orqaga qaytadi, deb shunaqa dedi. Xudo xolisa yaxshi bo'ladi. Ha, keyin oldiga qarab yurish boshlaydi, ya'ni davolanish boshlaydi. Axlatdan o'sha dorini iste'mol qilgandan keyin sizga axlatdan o'sha qondagi mis miqdori chiqib ketadi. Ha. Keyin o'shanda yaxshi bo'ladi. Hozir kurashayotgan paytida qondagi mis miqdori bilan o'sha ko'pinil dori kurashayotgan paytda bola qolsizlanib, shunaqa bo'lishi mumkin ekan. Shunaqa deyishdi. Bilmadim, maruzi mumkin ekan maruzi. Meni berasizlar. Meni berib yerib ketib qolmasin. Ha, marojni yaxshi ko'rayapti. Nima deb o'tdingiz, ha? Ha? O'shani cho'xa bo'lib turgan ekanda. Qarangasizmi marojni? Buni qasab kelibdimda mana. E, atruvitdan olar, turgan sanjarbek. Yo'q, qilib qoladi-ku yotsa. Bu yotganda yaxshi gapdi-da. Sal boshini ko'tarib qo'ysangiz. Bu aloqa chiqib turadi. Chunki sog'lom odam ham bunday yotganda yo'lmaydi-da, shuning uchun. Men hozir ko'rsam ham aksi. Bu bola. Bu bo'lganimizdan keyin o'g'il. A shu yerda yarasi bor ekan. Yiqilib tushdi. O'g'il bo'lasan. Mana, mana, mana shuni o'smana. Mana, mana. Men uni ko'rganman, o'zi anaqa. Yana tosh deyib ketmadimi bu ketdi chekilibdi. Bo'p, Sanjarbek, xayr. Sog'ayib ketdi chunki. Qo'lini ko'tarib qo'y, xayr deb qo'y. Xayr qilib qo'ychi bizga bitta. Ana. Bo'pti. Yaxshi bo'lib qolgan-a? Uylar yop qilaylik endi, to'ylar qilaylik keyin. Sanjarbekni ko'rdik, hozir ahvollarini ham ko'rdingiz. Biz ko'rganmiz anchagina orqaga qaytib qolganmi, qaytib qolmaganmi fikrlaringizni albatta kommentariyalar qoldirasizlarga umidamiz. Sanjarbekni guvoh turilar musofirda bo'lgan yurtdoshlarimiz, O'zbekistonda bo'lgan yurtdoshlarimiz albatta sizlar duolaringiz ijobat bo'ladi. Ayniqsa musofirda yurgan yurtdoshlarimiz duosi. Albatta biz ham Sanjarbekni duoda bo'lamiz, Xudo xolasa inshaalloh. Ha, Erkin aka, o'g'lingiz qilmay aka. Rahmat aka. Xudo xolsa, ko'pchilik duo qilsam, men birinchi o'rinda duo so'rayman ko'pchilikdan. Xudo xolsa, duo qilsa, hammasi yaxshi bo'ladigan maqsadda ko'pchilikdan har safar biz shuni iltimos qilamiz. Inshaalloh. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana davom ungandagi shifo baxsh suvga yana qadam joy qildik. Xudo xolsa, mana shunaqalarni oldik. 13 ming so'm ekan qiziqqanlar uchun 10 litri 25 litrligi 20 ming so'm ekan oddiy pakalashkalari 4 ming so'mdan ekan umuman narxni tushirib bermas ekan shuning uchun ehtiyot shart agarda kimdir suv olgani kelmoqchi bo'lsa narxni olib bergan holatda kelaversin ekan